Ansabxon Maxsum muftaga birodarimiz, assalomu alaykum domla. Moskva vaqti bilan 9:00 da O'zbekistonga uchsam, 4:30 da uchamiz ekan. Shunda peshinni qaysi vaqt bilan o'qiyman? Oldindan rahmat deb turar. Namozlar vaqtlari, ro'zaning ochilish, yopilish vaqtlari insonning turgan joyining vaqti bilan o'lchanadi. Masalan, aeroportda turibsiz, hali quyosh botdi. Siz ro'zani ochasiz. Siz uchun aeroportda turibsiz, quyosh botdi. Ro'zani ochasiz. Samolyotga o'tirdingiz, uchdingiz. Osmonga chiqqaningizda ro'za, ya'ni quyosh botmay ko'rinib turibdi sizga. Yerda turgan paytingizda siz uchun ro'za ochish edi. Lekin quyosh bilan osmonga ko'tarilsangiz, ro'za quyosh botmagan. Sizga ro'za tugagan hisoblanadi. Mana shunga qiyos qilaverasiz. Siz turgan joyingizda necha soat, necha bo'lgan bo'lsa, o'sha soatning vaqti bilan namozingizni o'qiy berasiz. وانتشت روحي.